Salom do'stlar, sizlar bilan yana NSC. Bugungi videoda bizlar oldingi videoda biz birga bir chiquvdik. Bugungi videoda bizlar ikkalamiz bir bo'ldik. Endi zombidan tirik qolish o'ynayapmiz. Ko'rmasdan turib like va obuna bosinglar. Qani bo'lmasam go deb kamera o'zimga qaratib olaman. Kamera shundoq ham o'zimda. Bizlar round tugagancha kim ko'p zombi o'ldirish o'ynayapmiz, a? 69 sekund qoldi. 69, почти 1 minut. Shuning ichida kim ko'p zombi o'ldirsa, shu birinchi o'rinni oladi. Yutadi endi raundda. Shu raundda yutgan bo'ladi. O'ldir. To'g'ri otdim, to'g'ri otdim. Hozir pichoqlab ketishadi. Keyin u zombi bo'lib keladi, meni g'ir g'ir. Mana bittadan keladi, o'tirib keladi, o'ldirib oladi. Ataylabdan qo'ydi shuni. O'qim qolmabdi. O'qim qolmabdi. Himoya qilib tur miltiq va o'q sotib oling. Endi o'qim bor. Agon pasayimni yoqib qo'yish kerak. Dirra otib o'tiraman uni. O'ldirib yuborsam. Zombilar keladigan niyati bormi o'zi? Люди выиграли. Nechta miltiq nechta o'ldirdi? 24 ta. Qanaqasiga endi? Hozir mapdan kelishadi. Uy, tupoy. Demak, men ketdim boru. Ko'rdinglarmi? Burgut o'ldirib yuboribdi meni. Sakradi u ham yerga, jonga jon, qonga qon deb. O'zi o'lib beryaptimi? O'zi o'lib berdi-yu bular. Bular deb miltiq. Yurmay qopti. Pichog'imni qarab chiqyapman, ko'zdan kechirib, chiroyli ekan. Aylanib ketdik pichog'imdan. Zombiga otdi. Ot. Miltiq pistolet to'ldiryapti. Hozir miltiqda oshib ketaman. To'g'ri otdimmi? Va, ana. Evolution. Oldin men konteyner ustiga turib olardim, zombilar kelolmaydi deb. O'ldim miltiq, himoya qilib turman miltiq. Kelur. O'ldingmi miltiq? O'libdi-yu. Miltiq kelib meni o'ldirib ketmagin, tushundingmi? Endi men o'lishimni kutyapti bu miltiq. Hozir endi zombiga aylanadi-da, kelib meni o'ldirib ketmasin kelib. O'ldirib ketadi bu. Yavna-yu o'ldirib ketishi. Kelyapti. Shu miltiq bo'ladi. Ana. Kemalaring, o'zimga javob bera olmay qolaman. Chaqmoq o'ldirib ketdim meni. Miltiq qalesa? Miltiq ketdi, aylanib kelamiz. Boya bitta narsa bo'luvdi. Zombini endi boshlaganimizda men narvonga chiqqanda o'lib qoluvdim. Miltiq qani? Jo'ski qiymani boshlaymiz. Qiymani boshlaymiz. Hadi go. Zombilarning yomon tarafi bordi, bir-birini ustiga chiqib sakrab ketishi bor. Miltiq qani? Miltiq qaysidir tom ustida, qaysidir bor. Narigi tom ustida. O'ldirib ketishdi. Qanaqasiga? Man juda ham yaqin turdim. Mana miltiq. Miltiqqa yordam berishaveramiz, o'ldirishga. Miltiq ana. Qaysi miyam bilan miltiq degan nom qo'ygansan? Shunaqasiga sakrab-sakrab kelamiz. Miltiq qoldik. Maqliyatni o'ldirib ketishsa. Miltiq o'ldirdi NSTni. Elit o'ldirman-u. O'ldirib tashlaman-u mana. Mamga sakrab sakrab chiqsam bo'lmasmikin? Sakrob bo'lib qoldi, sakrob. 50 sekund qoldi, 50 sekund. Aqllari yetmayaptimi Mamitga kelishga? Man ajrataman edi deb o'ylamadim. Bu yoqqa kel miltiq. Miltiq o'lib qolganski, NSTga o'lib qoldi miltiq. Dubli qilib qo'yibdi-yu miltiq ham. Birga bir chiqasanmi? Bu men zo'rmi? Asl sofinga uchib ketmay tag'in. Kulmaymiz. Pistoletini ol, молодец. Ot! Ot! Men pulemyotimni o'qiyor. Turib oldinga. Ot! Ot! Aqli kirib qopti, zinadan kelyapti. Ot! Ot senchi? Ha, aqli chiqib ketdi. Ot! Otosanmi? Ot desa, ot desa, men perezaryadga bo'lyapti. Ot meni pichoqlab ketishadi. Ot meni pichoqlab ketishyapti. Meni oldinga qo'yib qo'ygansa, men pichoq. Nima dedim men senga? Nima dedim? Nima dedim? Nima dedim men senga? Pichoqlab ketishadi dedimmi? Otaverdim. Otib qo'yapti. Otaverdi deb o'yladim. I? Nima yurolmayapman? Alo. Ha, ana. Men bomba ishlata olmayapman. Hozir yana yerga sakrab bormay. Miltiq nechta o'ldirgansan? 58 ta. 59 ta. Yig'illaring. Yig'ilsin, yig'ilsin. Miltiq qani? Miltiq. Ototdi. Ante tom ustida yo baribchi. Antaga. Miltiq miltiq chaqiraman o'z oldimga. Ye, kimdir mani keladi o'ldirib yuborish. Yoki o'zi joyidami? O'zi joyida ekan. Manikilarni kim o'ldiryapti desam, miltiq o'ldirayotgan ekan. Miltiq bu maniki. Miltiq oldiga boring. Zombilar faqat keladi. Mana bu tomondan turib olsam miltiq otolmaydi. Kellaring mana bu tomondan. Oldinga sakradi. Miltiq sakradimi? Mana oldimga sakrabdi. Farqi yo'q bu modaman. Iye. Kim ani bechora invalid qilib o'ldirib qo'ydim. Endi otsam bo'lmasmidi? Endi yig'iluvdi. Endi yig'iluvdi. Nimaga bunaqa shafqatsiz dunyo? Kontra dunyosi. Nega bunaqa shafqatsiz? Iye! Iye! Ye, bittasi sakradi. Mani tutib oldi. Ani uzun o'tirdi ular bilan kiyimimni ushlab olib tortdi pastga. Endi miltiq ham o'libdi. Men zombi bo'lib tiraman, tirilaman deb o'yladim. Tirilib qoldi. Zombilar kelyaptimi miltiq? Kelyapti. Tur oldinda miltiq. Sani oldingi pozitsiyaga qo'yaman. Hujumga qo'yaman. Qani olg'a. Miltiq. Orqaga qarab bor. Qarama orqaga maslahat. Orqasidan pichoqlab ketamiz. Ot! Miltiq. Turolmay qoldingmi? Menga ham qolsin. Menga ham qolsin miltiq. Miltiq meni ham o'ldiring. Faqat sen o'ldiryapsan-u. Miltiq hammasini o'ldiryapti. Miltiq hammasi. O'ldir! O'ldir, перезарядка bo'lyapti. Zaryadka o'chib qolmasa telefon zaryadkasi. E, 100 ta. 100 ta? 104 ta. Do'stlar, shu yerda videoni yakunlaymiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Oxirgi marta bitta ish qilib ketay. A, chichvor. 51 sekund bor hali. 51 sekund. Aytdim, shunaqa bo'lishini bildim, a. E, salom alaykum. Bo'pti do'stlar, keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog'.